Sobir opa, ideal vaznga ega bo'ldim. Endi shu vaznimni qanday saqlasam bo'ladi? Ideal vaznga yetib bo'lgandan so'ng, uni saqlab qolish ozishdan ko'ra qiyinroq deb ko'pchilik aytishadi. Lekin agar siz ideal vaznga yetganingizdan keyin ratsioningizga birdaniga yuqori kaloriyali mahsulotlarni qo'shib tashlamasangiz, albatta olgan natijangizni uzoq muddat saqlab qolishingiz mumkin. Va yana bir maslahatim, siz ozib bo'lganingizdan keyin 3 yil davomida harakat qiling. Albatta, haftada kamida 2-3 marta bo'lsa ham sport mashg'ulotlari bilan shug'ullanib turishga va albatta ratsionni juda katta kaloriyalar bilan boyitmaslikka. Chunki siz dietadan so'ng birdaniga yuqori kaloriyali mahsulotlarni iste'mol qilishingiz sizda moddalar almashuvi buzilishiga hamda birdaniga juda katta vazn yig'ishga sabab bo'lib qoladi. Ideal vaznni ushlab saqlab qolish uchun yana bir tavsiya: suv normaga doimiy tarzda e'tiborli bo'ling. Semirishga moyilligi bor bo'lgan ayollarimizga hamda nasldan naslga semizlik o'tib kelayotgan ayollarimizga maslahatim, siz doim vazningizni bir me'yorda ushlab yurishga harakat qiling. Chunki nasldan naslga ham semizlik o'tib mumkin va albatta siz o'zingizni me'yorda ushlab yurmasangiz, semirib ketish ehtimoli katta.